O'rlar bormuş u yonda marvarid marjondek. O'rlar bormuş u yonda marvarid marjondek. Rahmat. Pokiza ermish nihoyat, pokiza imondek. Vaslinga yetmakka oni bu umr yetmas emish. Lek anga yetmakka barmish rahnamo Qur'ondek. Allah shundayin izzat nasib etkilmanga. O'rlar qoshidagi himmat nasib etkilmanga. Ikki dunyo borligi rostdirmidan. Bu tomon aldoqchi derlar, u tomon rostdirmidan. Allah shunday izzat nasib etkilmanga. Hurlar qoshidagi qimmat nasib etkilmaga. Ikki dunyo borligi rostdirmidan. Bu tomon aldoqchi derlar, u tomon rostdirmidan.